Hammaga salom do'stlar. Men bugungi videoni boshladim. Hozir biz buni topshiriqni bajarib, ikkita topshiriqni bajaramizda 11 ta olmos olamiz. Buni bajarish oson hozir. Dexeyani maydonga tushirish kerak. Dexeyani bitta clean sheet o'tkazgan ekan. Dexeyani maydonga tushirib va Bellinghamni hujumga tushiramiz. Bu yerda midfielder, ya'ni yarim himoyachi bilan gol ur degan ekan. Uramiz va 11 ta olmos olib qo'yamiz. Buni ham ishlatamiz. Raqibimiz Gretsiya ekan. Boshladik. Bellingham, De Paul Bellinghamga qaytaradi. Bellinghamda zarba bor va noaniq. Xo'sh, ularda to'p. Bellinghamni yopishamiz. Yaxshi, Carvajal to'pni olib qo'ydi. Saliba Maguire'ga oshiramiz. Maguire. Noaniq pas Maguire tomonidan. Van Dijk uni to'g'rilab qo'ydi va Van Dijk hujumga qarab bormoqda. Van Dijk. Bellingham ochilganini ko'rdi. Bellinghamdan zarba va hisob 1-0. Jude Bellingham. Dembele. Rivaldo. Kroos. Bellingham. Zarba. Noaniq. Bellinghamda zarba bormidi o'zi? Bilmadim, 87 edi adashmasam zarba kuchi. Kroos kalla qo'ya olmaydi chunki str darajasi pastroq. Maguire bilan noaniq patkat. Hujumga ular chiqmoqda. Kroos to'pni olib qo'ydi va to'pni qaytarib berdi. Mbappe Bellinghamga. Bellingham oldinga qarab shoshilmoqda. Bellingham. Zarba va noaniq. Bellingham bilan juda ko'p zarba berib yubordik. Noaniq bo'ldi. Menimcha topshirig'imiz bajariladi. Gol o'tkazmasak bo'ldi. Va ajoyib gol urmoqda hozir Kylian Mbappe. 96 karta. 5 ta 100 chiqqan, 6 ta 100 chiqishga ozgina qolib chiqmay qolgan. Rivaldo bilan shoshilamiz, ammo Rivaldo to'pni oldirib qo'ydi. Carvajal to'pni qaytarib oldi. Dembele ololmayapti. Maguire kallada oladi, chunki bo'yi 1.94, str darajasi 100. O'zi kallada olish uchun strsi 100 bo'lib, bo'yi baland bo'lsa bo'ldi. Kallada yaxshi olib beradi. Maguire qizil bermasa bo'ldi shu vaziyatga. Yaxshi qizil bermadi. Bayroqchaga tegib ugiga chiqib ketib qoldi ovoz kaptab. Mbappe hozir qizil oladi-yu. Van Dijk kallada to'pni uzoqlashtirdi, ammo hali ham xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. To'pni yana olib olyapti va birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi. Aytdim-ku, Mbappe qizil oladi deb. O'zi karar match o'ynasam doim kimdir tez almashtirishlar qilamiz. Tusha olmaydi. Pauning o'rniga tushamiz. Bizga opornik kerak emas hozircha. Va Fernandes tusharmikan? Kazemironi hujumning o'rtasiga tushiramiz. Farqi yo'q. Kazemiro ham yaxshi o'ynab beradi. To'pni Yıldız olib qo'ymoqda. Yıldız qochmoqda. Yıldız yaxshi qochib ketyapti. Xavfli zarbalari bor uning va gol. Hisob 3-0 ga aylanmoqda. Kenan Yıldız ajoyib gol urdi. Va Kazemiro to'pni olib qo'yapti. Yıldızga pas berdi. Yıldız yana bir shedevr ko'ramizmi? Mana Yıldızdan. Zarba! Yo'q, yetib bormadi zarba. Blok qo'yishga ulgurishdi. Valverde bilan patkat o'xshamadi. Xo'sh. Vini va Maguire yopishmoqda. Vini to'pni olib qo'ydi.
Yulduzga yulduz yana Vinining o'ziga, ammo Viniga noaniq pas bo'ldi. Vini baribir to'pni olib qo'yib, hujumga qarab yugurmoqda. Vinida tezlik kuchli. Ichkariga uzatma bor. Muhammad Salah kalla qo'ya olmaydi. Bo'yi pas. Vini to'pni qaytarib oldi. Kazemiroga uzatma. Kazemironi juda qo'pol tarzda yiqitmoqda. Nahotki qizil emas, mayli. Muhammad Salah emas. Kim buni tepamiz? David Valverde bilan tepamiz. Valverdedan zarba noaniq. Yaxshi zarba. Lekin shtraf tepishni unchalik bilmayman. Vini to'pni olib qo'yolmadi. Ammo Saliba olib qo'yapti va narigi o'yinchiga borib qoldi to'p. Saliba bilan patkat. Sariq kartochkali patkat bo'ldi. Zarba bermoqda to'g'ridan-to'g'ri. De Gea esa qaytarmoqda. Vinisiusga pas berdi. Vini to'pni baribir olib qo'ymoqda. Vini Yulduzga qoldirdi. Yulduzda zarba bor, zarba, ammo darvozabon qaytarmoqda. Ichkariga uzatma bor. Kazemiro gol urmoqda. Kazemiro ajoyib o'yinchi. O'zi bilasizlar. Real Madrid, Manchester United va hozirda Inter Mayamiga transfer qilindi. Kazemiro. Saloh ichkariga uzatma, Yulduzdan zarba va yana bir kallada ajoyib gol. Kenan Yulduz tomonidan. Yulduzning bo'yi 1.87, Ronaldo bilan teng. Kalla qo'yishga yetarli darajada bo'yi bor. Va kalla qo'yib gol urdi ham. Xo'sh, ular to'pni nazorat qilmoqda. Valverde ajoyib patkat va o'yinimiz 5-0 hisobida yakunlanmoqda. Topshiriqlar full bajarildi va olmoslarni olamiz. Umidda olmos beriladi hozir. Yaxshi olmoslar yig'ilmoqda tezda. Ya'ni Cannavaro'ni kuchaytirish uchun olmoslar yig'iladi. Mbappening o'rniga biz Chapnotga Batistuta qo'l qilamiz. Live o'ynaymiz-da endi. Endi emas, keyinroq live o'ynaymiz. Va bugungi video o'z nihoyasiga yetdi. Olmos olindi, topshiriqlar bajarildi. Hammaga xayr.